Bismillahirrahmanirrahim. Arab harflarini o'rganayotgan edik. Birinchi, ikkinchi, uchinchi darsni o'tdik. Ana endi bu darsda uchta darsni mustahkamlab, qo'shimcha dars qilib o'tamiz. Birinchi darsda alif harfini o'tgan edik. Mana bu alif. Va tepasiga bir chiziqcha qo'ysam A bo'lar edi. Pastiga bir chiziqchani qo'ysam I bo'lar edi. 9 ga o'xshagan belgini qo'ysam U bo'lar edi. Faqat ahamiyat beradigan joyimiz bu yerda alif a deb o'qimaymiz. Alifni go'yoki o'rinda kursi deb tasavvur qilaylik. Tepasidagi harakatni o'qiymiz faqat xolos. Va ikkinchi darsimizda b harfini o'tgan edik. Ya'ni qayiqqa o'xshagan belgi keldi. Pastiga bitta nuqtani qo'yildi va b bo'ldi. Va mana bunda esa qayiqqa o'xshagan belgi keldi. Tepasiga ikkita nuqta qo'yildi, shunda t ga aylanib qoldi. Shunda A bo'ldi, keyin B ni o'qiymiz. Keyin I ni o'qiymiz. B, keyin T ni o'qiymiz, keyin TU bo'ldi mana. Mana bu yerda alif kelsa, harakatini, ya'ni qanaqa harakatda bo'lsa, o'shandan boshlaymiz va mana bunday harflarga kelsak, mana shu harfdan boshlaymiz. Ya'ni A, I, B qilib o'qimaymiz. A, B ni o'qiymiz, keyin I ga o'tamiz. A, B, TU mana. Xo'p. Mana bu B. B dan boshlayman. Bu yerdan boshlamayman. Ya'ni tepasidagi harakatdan A dan boshlamayman, bundan boshlayman. Pastdan yuqoriga ko'tarilaman. Ba. A, ba. A, ba, a. Ba, a, a. A, a, ba. Ba, ba. Mana shuni B qilib o'qisak, pastiga chiziqcha qo'yar edimman. Agar bu deb o'qimoqchi bo'lsam nima qo'yaman? 9 ga o'xshagan belgini qo'yaman, shunda bu deb o'qiyman. A, a, ba. Ba. Ya'ni A dan boshladim, pastga tushdim, B ga. B ni o'qidim, keyin yuqoriga ko'tarildim. Ya'ni A ba. Ba. Ba, a, ba. A, ba, a. A, a, a. A, pastiga chiziqchani qo'ysam, I bo'ladi. 9 ga o'xshagan belgini qo'ysam, U bo'ladi. Shunda A, I, U. Ba, ba, ba. A, ba. Mana bu yerda alifni tepasidagi harakatdan boshladim o'qishni. A, keyin B ni o'qidim, keyin A ga o'tdim. A, ba. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa. A, ba. A, ba. Ba, ani endi ikkita nuqta bo'ldi tepada, ta bo'ladi. Ya'ni bu t harfi tepasidagi harakati bilan ta bo'ladi. A, tu, ba mana. A, mana t ni o'qidim, keyin u ga o'tdim. A, tu, keyin b, a. A, tu, ba. Ta, ba, a. Ta, a, ba. A, ba, ta. Ba, ta, a. A, ta. Endi shuni T qilib o'qimoqchi bo'lsam, qayerga harakatni qo'yaman? Albatta, pastiga. Shunda T bo'ladi. Ba. Endi buni bu deb o'qimoqchi bo'lsam, nimani qo'yaman? 9 ga o'xshagan belgini qo'yib qo'ysam, bu deb o'qiyman. Ta, a, ta. Ba, a, ta. A, ta, ba. Ta, ti, mana. T, a, t, i. Shunda ta, ti, t, u. Tu bo'ladi. A, ba, ta. A, bi, tu. Mana. A ni o'qidim, b ni o'qidim, keyin i ga o'tdim. Ya'ni a dan keyin birinchi bo'lib harfni o'qidim, keyin harakatni o'qidim. A, I, B deb o'qimaymiz. A harfi birinchi B deb o'qiymiz, keyin I ga o'tamiz. A, B bu yerda mana T, keyin U. A, B, T, U. Tu bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.